Olmazor tumani Qoraqamishni yaxshi ko'ruvchi akalar, sizlar uchun bitta zo'r lokatsiyadan zo'r bitta uy topib qo'yganmiz. Turgan joyimizdan turib to'rtta tarafga tarqalish mumkin. Ko'rib turibsiz, juda ham tinchgina mahalla, qop-qora asfaltdan chiqqan. Nechi pul deb o'ylaysizlar? 3 to'rt sotu, olti xona binolari bilan atigi 160 ming dollarga Qoraqamishdan sizlarga topib qo'ydik. Lokatsiyani eshitinglar. Turgan joyimizdan tekis pastga ketadigan bo'lsak, grill barga chiqib ketasizlar. Maktab, bog'cha ham o'sha tarafda bo'lib turibdi. Shundan ko'rib turgan ko'chalardan o'ngga ketadigan bo'lsak, Shlambaga chiqib ketasizlar. Bu yoqdan tekis pastga ketadigan bo'lsak, Kommunizm masjidiga qarab chiqib ketasizlar. Shunday ketayotgan joylar, katta ko'cha turibdi, ko'rsam, Gentrani yonidan burilib ketadigan bo'lsak, Qoraqamish Brukiga qarab chiqib turasizlar. Ichkari kirib bitta uy ko'rsatib beraylik. Atmosfera juda ham chiroyli bo'lgan, tinch ham barakali hovli ekan. Ishoning, 3 to'rt sotu, olti xona uylari bilan birgalikda sizlarga topib qo'ygan 160 ming dollarga. Yuraylik, ichkarini ko'rib chiqamiz. Hovlimizni qaranglar, qanaqa chiroyli, fayzliligini. Asosiy darvozaxonadan kirib kelganda, darvozaxonadan hovlimizni ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli holatda turibdi. Bir etaj gir aylanib tushgan uylarimiz, yashil hududlarni ko'rib turibsizlar. O'sha yoqda holat rayhonlarni bir tekis ekib qo'yilgan, tayyor holatda turibdi. Haqiqatdan fayzli xonadon ekan. Kirib kelganimizda chap qo'limizdagi ayollarni sevimli xonasi bo'lgan oshxonamiz tushyapti. Yon tarafida bemalol ovqatlanib o'tiradigan o'zini hollari bilan birgalikda. Bu yoqni ko'radigan bo'lsak, alohida санузел lar tushyapti, раздельный holatda. Ichkarini remont holatlarini ko'rib turibsizlar. Bitta olib, o'zingizni xohishingizda devorlarini уже малярка dan chiqarib, bemalol o'sha suvoldan chiqqan tayyor holat turibdi. O'zingizni xohishingizda bitta обой mi, оттечение mi qo'yib yuborsangiz, yana ham chiroyli holat keladi. Uylarimizni tagida o'zini podvallarigacha mavjud bo'lib turibdi. 3 to'rt sotu, aytganimizdek, olti xona aynan shu hovlimiz. Lokatsiyani eshitdinglar, juda ham chiroyli lokatsiyada atigi 160 ming dollarga sotilib ketilayotgan shu Qoraqamishdagi uyimiz, xudo xohlasa, sizniki bo'lishi mumkin. Qasdiki buni ham uy egalari raqamlariga telefon qiling, aloqaga chiqing, tez tez ulgurib, shoshilib qolsangiz, xudo xohlasa, sizniki bo'lishi mumkin. Pastdagi raqamlarga telefon qiling, shoshilib qoling.